Öz oğlumdan ketmedi ki Allah atanı duası icabet bulsa oğlum yem özü kütmegende, özü oylamegende, özü yine beytinge çakırgın oğlum yem borsun. Atanı duası icabet bulsa da dua kıldılar. Görüşürüz. Bizi firmamız Ajva Travel. Fakat özümüzü manfaatimizi oylagen halde kımegenimiz. Bunu yem takitliler köp borayet yapsın ki. Hazır bu hocadalarımız, hocaonalarımız Allah Teala'nın beytiye keçiyi yaptı mı? O'zlari bilmagan holatlarda miskinlarga, g'ariblarga, boquvchilarni yo'qotgan, ko'yini yarim bolajonlar bor. Shularga o'zlari bilmagan holatda ehson berib ketishyapti. Biz foydamizdan ma'lum bir miqdorda bir qismini shunaqangiz bolajonlarga, shuna onalarga ajratamiz. U tomoniga ham siz xudo xolasa sheriksiz. Xudo xolasa. Biz siz birgalikda shuni xudo xolasa foydamizdan ajratdik. Faqat o'zimiz manfaatimizni o'ylamadik. Xudo xolasa xizmatlarimiz Ajva Travelda sifatli narxlarimiz qulay. Xizmatlar xudo xolasa oliy. Faqat duo qilib turasizlar. Marg'ilon saxovat. Opam tanirganlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Sizlar salomatmisizlar? Charchamasizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Mashalloh. Aka, salomatmisizlar? Charchamasizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Hojona yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Sizdemisizlar? Rahmat. Alhamdulillah, tinchmisizlar o'zlaringiz? Rahmat. Rahmat, alhamdulillah, rahmat. Ta'sir xonlar bir chiroyli bir biz ham bir mehmon bo'lib edik, kelyapmiz. Allohning mehmoni bo'lib. Bir duo qilsiz. Hojona. Duo qiling ekan. Qani? Bismillah. Amin. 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 Uyxonadorlaringa berardan qismasin. Amin. Kimni niyati maqsudi bo'lsa, Alloh o'zi berardan qismasin. Tanjonlaringiz sog' bo'lib, tasha Alloh beradigan qismat qilgan ehsoni dargohida qabul bo'lsin. Mehnati rohat bo'lsin. Xudoya bu ham bolalaridan ko'rsin. Xudoya hammamizni hurmat qilib, izzat qilib, Xudoya xudovonda yo'limizdan, gapimizdan chiqmasdan ahli solih bo'lib shunchalik yurganiga
Allah'a bir adar şükür. Amin. Bundan bağlayan Kudaya kudalarında amadını versin. Amin. Kudaya yoludan adaştırmasın. Amin. Kudaya tercihini sağlasın. Hemimiz dağın şükürlerine, dağın şükürlerine. Hem sağ salamat oynar günü yetkisin Allah'a. Allahu ekber. Allahu ekber. Rahmet, rahmet. Baxtimizga uzoq yillar duo göyimiz bo'lib yuring. İlohim, hammalaringiz. Ha, İlohim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. To'tta fasl biz O'zbekistonda bor-da shunaqa. İlohim, aytganingiz kelsin. Amin, amin, maşallah. İlohim, aytganingiz kelsin. Yaxshi narsa. Albatta, albatta. Yaxshilik, ha, gullanam yaxshilik narsalar bor, shuna xursandchiliklar bor. Alloh hammamiz yetqizsin. İlohim. İlohim, İlohim. Ha, ukamiz chiroyli bir dasturxonlar tuzatdilar. Alloh taolo İlohim oxiratlariga zaxira qilsin. İbrohim alayhissalom Ka'bani qurganlarida Allohdan so'ragan ekanlar. Ya Robbi, bundan ham ulug'roq savob bormi deganlarida Alloh taolo bir odamni qornini to'yg'izib qo'yishdi degan ekan. Kabani qurgandan ham savobi ulug' bo'lar ekan bitta odamda. Qarang, mo'minni demadi, miskinni demadi, odam bo'lsa bo'ldi ekan. Bo'ldi. Alhamdulillah, bizning katta yutug'imiz musulmonligimiz. Yana bitta katta yutug'imiz payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ummatligimiz. Juda katta baxt bizga. Mana hozir chiroyli xursandchilik kunlarda ekan, biz ham shu xursandchiliklarga bir sabab bo'lib qolaylikda bir tashrif qilib turibsiz onajon. Rahmat. Shu ukalarimizni. Amin. Shu ukalarimizni ota-onalariga bir sovg'alari bor ekan. Yaxshi. Nima deb o'ylaysiz, hojona? O'ylayman. To'xta, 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 yo'q. Siz aytib qo'yasiz, to'xta, to'xta. Siz bilan yo'q, yo'q, to'xta turing. Topildi. Sovg'ali yildi. Otamga ish berar. Hojonamizdan o'zimiz aytdi. Ha, yo'q, yo'q, to'xta. Yo'q, xatga borsan, bilib bo'lishyapti. Endi maska taqib kelaman shekilli. Endi o'zlari bilan gaplashinglar, to'xtab turinglar, sizlar bilib bo'lar ekansizlar. İlohim, Alloh taolo umringizga, rizqingizga baraka bersin. Biz shu ijtimoiy tarmoqlarda yoki o'sha faoliyatimiz bor, onajon. Ko'p bor aytamiz, ta'kidlab aytaveramiz. Bir 200 ga yaqin shu otasiz, uysiz oilalar bor. Biz ularga xizmatkor qilib qo'ygan Alloh taolo. Har oy ularga xarajatlari, mana misol maktabga ustuvoshlari, bemorlari bo'lsa ularni bir davolatishga bir xizmat qilamiz. Albatta. 200 ta oila. Biz xursandmizki, Alloh taolo shundaylarga xizmatkor qilib qo'yibdi. Endi yana bitta bir firma ochdik. Bu firmamizda ham mana chiroyli unda xursandchiliklar. Nima demoqchimiz? Shu ijtimoiy tarmoqlarda yoki turli xil narsalarga guvoh bo'lyapsizki, fahsh ishlar endi aka. Mavzuimiz shu umra safariga borish edi. Ha. Xudo xolasa endi. Xudodan so'rayapsizmi o'zi? Alloh taologa, Alloh taologa erkalanib, yalinib, yorib olib so'rasa Alloh taolo o'zi berar ekanda. Allohning g'azinasi kamayib qolmaydi. Albatta. Onamizda ham endi orzulari shu bo'lsa kerak, shunaqa narsalarda hammada hammamiz yetkizsin. Hamma bitta guldi mana onamga dedilar, endi
erkak kişiyi özü bitti. Yotta her zaman çırağıyla yürü. Sizler de homlayınlar ha. Maşallah. Buna onalarda kança kursançılığa sebep bu sek. Kança böyle şerif bu sek kem o. Koşa, koşa. Ayet kim kemi yapsın? Koşa, çiçe ne var diyeyim kemi yapsın? Ona can. Halqonim, duogo'yim, otajonim. Qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin. Amin. Ana hanım dikeni hem sabah nerede bir şeyin de? Beri. Arif be, Ali de hanım be. Ağır rak kalıp etsek önümüzü boyun izgi alıp. Elbette. Şu ferzentler dünyaya gelişige sebep boyun. Validem, cennetim anam. Sizin Allah için yaş görücü ferzentleriz namıdan. Umre seferiz, umre ziyaretiz. Mübarek olsun anacığım. Allah Teala hayırlı kılsın. Naqa xursandçiliklər hammalarımızı uyumuzdə Allah Teala köp-köp qılsın. Hansı sizlərə bunaqangiz sovğalar bolsa kam. Çünki şunda farzandlar dünyaya gəlişigə səbəb bolsalar bizi kuzatıb durğan insanlar dua qılaydıq. Allahdan soraydıq. Allah Teala Razzaq, Allahın kərəmi keng. Kutmaganizdə, oylamaganizdə Allah Teala özü yetkizib qoyadı. Mana mən şu nəsələrə guvoh boldum ki, onacan oturub olun. Bir nəsəni qısa qılıb aytıb ötüb getəmən. Onajon mana yosh kattalar bu narsani biladi. Bir ota-onani duosi ijobatligi. Ha, ota-onaga qilingan mehnatlarni rohatini ko'rishlik. Mana otam olamdan yaqinda o'tdilar. Xudo rahmat qilsinlar. Endi Ka'bani olib kelib uyimga olib kelib qo'ysam ham otam turmaydilar-da. Endi unaqa duo qiladigan otam yo'q. Alhamdulillah onam hayotlar. Lekin shu otamni Ramazon oyida umraga borishliklariga, hajga borishliklariga sabab bo'lgan edim. Otam yosh bolalardek harakat qilganlar. Otamga ham hech nima kutmagan holatlarda aytilarlarki, hech kim indamasa, turing ketdik umraga ketyapsiz. Desa shu narsani yaxshi ko'rardim deb aytardilar. Allohning izni bilan bir kunda hal bo'lib qoldi shu narsa. Kirib saharlikda otamni uyg'otib, "Dadajon, turing saharlikka osh olib keldim" desam, turdilar. Duo qilardingiz, tezroq yin shashiling. Siz umraga ketib, hajga ketyapsiz, duo qil Xudodan shuna deb so'rardingiz desam. O'ylamaganda o'zingni baytinga chaqirgin, o'g'lim ham borsin. Otani duosi ijobat bo'lsa deb duo qildilar. Hech qancha o'tmasdan shu dinga ko'p bora xizmat qilib keladigan Qirg'izistonlik Abdulaziz domla bo'lar. Ko'plarimizga ma'lumlar. Shu Abdulaziz domla bilan bir birodarimiz yaqin akalar. U akani ko'rmaganman bir akani. Abdulaziz domla bilan ham suhbatda bo'lmaganmiz. Musofirda turib
Akamiz Allah uchun yaxshi ko'rdik. Shukrullo akam degan aka. Pasportingiz tashlasangiz, ehsonim bor dollar pasportim tashlasam 800 dollar shu yetimlarga yuqori ekan joyimizga ehson berdilar. Bir ish qilib qo'ydim, Azamjon rozi bo'ling dedilar. Yaxshilikka bo'lsin desam. Shu domla bilan Abdulaziz domla bilan birgalikda hajga ketyapsiz umraga inshaalloh dedilar. Shu otam bag'da gapiryaptilar, bu odam bag'da gapirib turibdilar-da. Hay duoni ijobat bo'lganini aytaman. Harakatni qildim. Ertaga ketadigan kun bo'ldi. Do'konimda mayda shunda narsalar olib telefon sotaman. Narsalarni olib turganimda shu xursandchilarga sabab bo'lgandim. Bir bas ikki bora mana shu Alloh taolaning baytiga men yonimdan to'lamagan hisobda ketdim. Otani duosini aytyapti. Onam duo qilib ko'nglarda ozgina o'tdi, bitta telefon berganimga Alloh taolo o'sha zahotda 10 barobardan ko'p qilib ziyodasini qaytarib qo'ydi. Hali sizga ham inshaalloh hali Alloh taolaning bir mukofoti ajri bo'lganda biling shu ota-onamdan deb. Ilohim hammalarimizga shu ota-onamizga yaxshi xizmat qilishlik nasib qilsin. Duolarni olishlik nasib qilsin. Onajon, biz yana boradigan joylarimiz bor. Bu xursandchiliklardan oz to'g'risi o'zimizga sig'inib ketyapmiz. Abadiy bo'lsin. Alloh isloh qilsin. Onalarimiz duosi bilan. Ilohim, siz endi bir duo qilsangiz. Ilohim. Amin. O'sha qilib berib yuborsangiz mashhur bo'laylik. Mana niyat maqsudini Alloh bersin. Amin. Ko'p qatorida tan jonimiz sog' bo'lsin. Hammaning niyatini Alloh o'zi berib, yo'llarini ochib, yo'llari ishlari bexatar bo'lib, oy omon sog' salomat ziyoratlarni qilib bag'rimizga qaytib kelishni Alloh nasib qilsin. Amin. Hammamizni ham o'shaqlarga Alloh o'zi nasib qilsin. Xudoya Xudovondo hammaning niyatini maqsudini bersin. Pursarib qilgan bolamni ham tan joni sog' bo'lsin, boradiganlarni ham tan joni sog' bo'lsin. Shunchalik dastaxon solib ko'pga yig'ilgan hamma o'tirganlarni ham tan joni sog' bo'lsin. Xudoya hamma oilalarga, hamma shukrlarga tan saharlik xotirjamliging bilan o'zing yetkizgin. Xudoya bu kunlarda astiyam Xudo o'zing nasib qilgin ilohim. Xudoya Xudovondo hamma tinch bo'lsin, sog' bo'lsin. Avvalo Xudo sog'liq kerak ekan. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Onalaringa, bolalaringa bosh bo'lib yurishni Alloh nasib qilsin. Xudoya bolalarim ham tan joni sog' bo'lib, oy omon sog' salomat bo'lib o'ynaqlab, o'ynaqlab bundan ham kattasini katta hojilarga borishni Alloh nasib qilsin. Allohu akbar. Ilohim. Salomat bo'linglar. Rahmat. Yaxshilikda ko'rishdik. Bizning firmamiz Ajva Travel. Ilohim. Faqat o'zimizni manfaatimizni o'ylagan holda qilmaganmiz. Buni ham ta'kidlab ko'p bor aytyapsizki, hozir bu hojadalarimiz, hojonalarimiz Alloh taolaning baytiga ketishyaptimi? O'zlari bilmagan holatlarda miskinlarga, g'ariblarga, boquvchilarni yo'qotgan, ko'yini yarim bolajonlar bor. Shularga o'zlari bilmagan holatda ehson berib ketishyapti. Biz foydamizdan ma'lum bir miqdorda bir qismini shunaqangiz bolajonlarga, shuna onalarga ajratamiz. U tomoniga ham siz xudo xolasa sheriksiz. Xudo xolasa. Biz siz birgalikda shuni xudo xolasa foydamizdan ajratdik. Faqat o'zimiz manfaatimizni o'ylamadik. Xudo xolasa xizmatlarimiz Ajva Travelda sifatli, narxlarimiz qulay, xizmatlar xudo xolasa oliy. Faqat duo qilib turasizlar. Marg'ilon saxovat, opam tanishganlar. Men o'zi Madinamon bilan yaqinda kelgan bilan yubordilar. Ha. Mashalloh. Rahmat sizga. Xudo xursandchiliklar abadiy bo'lsin. Duo qilib turasizlar. Inshaalloh xizmatlaringizdamiz.
turinglar. Iloyim, 2 gun oldin. Qanaqa hammani kuzdirib, qo'yintirib yuraveringlar. Rahmat sizga onajon. Siz ham shunaqa yosh bo'lib yuring. O'zi bizdan jichcha kattaga o'xshaysiz xolos siz. Ya roz bo'l. Shunaqa katta. Rahmat. Salomat bo'ling. 2 kun oldin Xudo xolisi firmamiz tomonidan nima bor? Darsligimiz bor. Borsalaringiz ham safarlaringiz bilan tanishib olasizlar. Nimalar samolyotga ruxsat, nima qo'lingizga olish kerak, necha kilo olish kerak, xodimlarimiz tomonidan tushuntiriladi va atigi amallar qandoq qilinadi, qanday tarzda ado qilinadi. Shular haqida inshaalloh gaplashib, suhbat bo'ladi inshaalloh. Otana duosi inshaalloh ijobat. Umrlariga rizqlar, yolloh kasb-ikorlariga baraka bersin. Qo'shganlar bilan qo'shaqasin bizlar. Umrlariga rizqlar, yolloh bersin. Allohim hamisha xursandchilik bo'lsin. Mindanam ziyoda umra safari bor kelishdi. Alloh o'zi nasib qilsin. Shularga ham o'zlar onaxonlarimiz ham tanjonlarni sog' qilsin. Shular duogo'ylar bilan shunchalik mana doshit yetkiz. Allohga min ham salolar bo'lsin. Yana shu tanzahalli xotirjam bolalar barcha hammalar inson sog'. Allohu akbar. Xursandchiligingiz abadiy bo'lsin. Hojada yaxshi deb ko'rishdi. Hojona. Katta rahmat sizlarga. Havas qildik. Mashalloh. Rahmat. Kelganlarda Xudo xolasa billa. Salomat bo'ling. Havas qildim.